Пока Xitoydan kelgan tovarlarni rasmda va hayotda qanaqa kelganini solishtirib ko'ramiz. Ikkinchi qism. Birinchi shunaqa коробка dan boshlamoqchiman. Sizlarga ko'rsatmasam bo'lmaydi bu narsani. Polin. Kartochkalari. Vau! Rangini ko'rdinglar, уже? Tadam! Vau! Качество sini. Bu sumkani sovg'aga olsanglar ham juda ham zo'r sovg'a ekan, идеальный sovg'a, chunki коробка lari bilan, dokumentlari bilan. Videoni oxirida bularni hammasini qayerdan заказ qilishinglar mumkinligini aytib ketaman, shuning uchun oxirigacha ko'ringlar. Keyingisi bu, adashmasam, sumka bo'lishi kerak. Ha, sumka. Yaqinda o'qishim boshlanadi, o'shanga sumka oldim o'zimga. Tadam! Gap yo'q. To'g'risi, nima deyishga tilim ojiz. Buni chiroyliligini qaranglar, shunaqa ideal darajada ham bo'ladimi sumka degan. Buni ichiga hamma narsa sig'ib ketaveradi. Undan tashqari juda ham стильный. Mana ichi, bugundan boshlab bu meni eng sevimli sumkam. Keyingisi, men buni ochib qo'ydim, конечно. Lekin kiyib ko'rsataman sizlarga. Jinsi. Низкий посадda jinsi, oddiy. Buni качество si juda ham zo'r. Rangi shunaqa грязный. Hozir kiyib ko'rsataman. Videoda ko'rib turgan barcha narsangizni aynan shu Telegram kanal orqali заказ qilishingiz mumkin. Распаковка qilishga hali bir ikkita narsam bor edi. Ularni keyingi videoda распаковка qilaman.